It is been my best friend. Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 28-fevral, payshanba kuni 2019-yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda payshanba kuni boshlandi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat nechi bo'lishi mumkin? 10 bo'layaptimi? 12 bo'layaptimi? Men vaqtni ham yo'qotdim. Hayot shu qadar shiddat bilan davom etmoqda. Har qalay, bugun 28-fevral, payshanba kuni, qahraton va ayozli qishning eng so'nggi kuni. Bu albatta kalendar nuqtai nazaridan, lekin tabiatga buyruq qilib bo'lmaydi. Tabiatga bahorni kuch bilan olib kelib bo'lmaydi. Bugun Kanadaning Toronto shahrida qahraton qish hukmron. U hali beri o'z o'rnini bahorga bo'shatib bermoqchi emas. Kalendar nuqtai nazaridan biz qishning eng so'nggi kunidamiz, lekin hayot nuqtai nazaridan qachon bahor kelishi Kanadaga ma'lum emas. Lekin O'zbekistonim, mening ona vatanim nafaqat kalendar nuqtai nazaridan, balki tabiatda ham, O'zbekistonda, jamiyatda ham, O'zbekistonda, siyosatda ham, hattoki bahorlar boshlanish arafasida. Bahoringiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlarim. Demak, biz bugun Kanadada tungi soat 1:45. Tasavvur qiling,
siz yashab turgan xonadon u Shimoliy Amerikadami yoki Mongoliyadami, Germaniyada, Moskvada, Kubada, Arab amirliklarida, Fransiyada yoki Buyuk Britaniyadamisiz, bilmayman. Balkim siz Qashqadaryoning Ismat Xushov tug'ilib o'sgan kitob rayonidan meni ko'rayotgandirsiz. Lekin har qalay nima bo'lganda ham bugun bahorning eng so'nggi kunida O'zbekistonimizda haqiqiy bahor nasimlari esib turgan shu muborak onlarda men sizni olis Kanadadan turib hayotingizning yorug' va munavvar kunlari bilan yurakdan muborakbod etaman. Sabab bo'ldim bag'ringizga qo'ngan dog'larga, bekor bo'ldi menga ko'ngil qo'yganlaringiz, bog'ingizda meni ko'rib o'zga bog'larga bitta-bitta uchib ketdi suyganlaringiz, degan edi Halima Xudoyberdiyeva. Har qalay biz bundan oldingi dasturimizni 20 daqiqa Ismat Xushov bilan yuzma-yuz deb nomladik va unda O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida ro'y bergan eng muhim voqealarni aytishni rejalashtirganmiz, lekin bugungisi yarim soatga cho'zilib ketdi. Biz uzr so'raymiz va bugungi dasturimiz esa 45 minutmi, 50 minutmi, bu endi o'zimizga bog'liq. Demak, aziz do'stlar, men sizlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarning eng muhimi bugungi dasturimizda shuki, men Norman ismli do'stim Nurali Koreyadan uning qo'shnilari Qashqadaryoning Dehqonobodida uni izlab yurishganini, uni juda sog'inishganini men yana bir bor aytib, Norman menga ertaga, bugun endi yarim tun, ertaga telefon qiling, chunki men sizni kontaktlaringizni yana yo'qotib qo'ydim, chunki menga kuniga 100 dan ziyod xat-xabarlar kelayotgan, pochtalarim to'lib ketyapti, ulgurmayapman hammasini ko'rishga va o'qishga. Demak, bugun men sizga minnatdorchilik bildirishimning asosiy sababi Norman va menga YouTube telekanalimga obuna bo'lgan yangi muxlislarim, o'quvchilarim, hammalaringizga rahmat aytaman, chunki men keyingi bir haftadan buyon YouTube telekanalimga obuna bo'ling. Mening obunachilarim soni u yerda hozir 3000, kamida 10000 bo'lish kerak deydim. Qarang, bir haftaning ichida 3000. Keling, yangisini ochaylik. Mana Ismat Xushovni YouTube'dagi telekanaliga 3677 kishi, qarang, 677 kishi obuna bo'libdi. Bir haftada, qoyil qolasizmi? Ismat Xushovni ovozini o'chirmoqchi bo'lganlar uni O'zbekistonga hech qachon kela olmasligini orzu qilganlar, ko'ring, havas qiling. Bir haftada YouTube'dagi telekanalimga bir og'iz gapimga 677 muxlis obuna bo'libdi. Hali men 10 minglik cho'qqini ham egallayman. Aziz do'stlar, sizlarga minnatdorchilik bildiraman va hammasi obuna bo'ling, hammangiz obuna bo'ling, YouTube'dagi telekanalimga obuna bo'ling. Bu men uchun juda muhim. Demak, YouTube'dagi telekanalga obuna bo'lar ekanmiz va bu yerdagi savol-javoblarga navbat bermasak, muxlislarimiz bizdan ranjiyapti. Kechagi dasturimda 27-chi kuni men bafurja to'xtaldim, o'zimni nomiga kelgan haqoratli xatlarni o'qib berdim. Bir rus tilida bir mashinnik yozibdi. Men uni mashinnik desam, yana bir mashinnik, nimaga buni mashinnik deysan, dedi. Qarang, men u bolaga hali sal uni hurmatini qilib turibman. O'sha mashinnik haligi deb o'z fikrini aytgan-ku, dedi. U o'z fikrini aytyapti, men ham o'zimni fikrimni aytyapman-da. Qarang, rus tilida yozgan xatini o'qib berdim. U bu xatni menga yuborganki, hech bo'lmasa Ismat o'qsa,
bu xavfsizlik idorasida shantaj va sabaligi shantaj qilish san'ati degan dars o'qiydi ular deganman. Yo bu ham shu darsda o'qigan. Bu idorani xodimi bu? Haydalib ketgan xodimi biz aniqlayamiz uni. U bu xatni o'qigan odam ruhan depressiyaga tushadi. O'zini o'ldirib qo'ymasa ham, lekin butun dasturlarini tashlaydi-da, o'qib asabiylashadi deb menga xat yuboribdi rus tilida. Men uni o'qib berdim sizlarga. Men har qanaqangi mayda-chuda gap-so'zlardan juda balandda turadigan yigitman. Shular yodlaringizdan chiqmasin, o'qib berdim. Yana yozsa yana o'qib beramiz. Bizda hech qanaqangi mayda-chuda qurt qumursqalar o'zimizni katta yo'limizdan chalg'ita olmaydi. Ismat xushni chalg'ita olmaydi. Shu yodlaringizda tursin hamisha. Men hamisha chiroyli, hamisha yaxshi kiyingan va yaxshi ruhiyatga ega bo'lgan, hamisha o'z gap-so'zlarimni samimiy ayta oladigan holatda bo'laman. Har qanday vaziyatda. Shu yodlaringizdan chiqmasin. Jurnalist uchun bu juda muhim. Chunki meni har bir chiqishimni 100 minglab, minglab va 100 minglab muxlislar tomosha qiladi. Gapimdan tortib o'tirishimga qadar. Men oldin kirisniga suyanib o'tirar ekanman. Sharof Ubaydullayev menga zamichaniya qildilar. Ismatjon, kirislarga suyanib o'tirish yarashmaydi. Normalni o'tir. Iloji boricha stul qo'yib o'tir. Ustozim, shu uchun men sizga bo'lsangiz, keyingi 1 yilda umuman suyanmayman. Bu kamchiliklarda aytsa birov, sen qabul qilsang, sen aqlli odam bo'lasan. Shu uchun men oldingi kamchiliklarimni yo'qotib bordim. Choy ho'plamayman, sovuq suv ichmayman ko'p. Va Hamroqul Asqar aytganidek, Qashqadaryocha nimalarni kamroq ishlat dedi. Yo'q dedim men. Men Qashqadaryolik jab haligi tilimdagi jabqalarimni nima dedi? Haligi nimalarni yo'qotmasligim kerak. Mana shu samimiyligim, mana shu gap-so'zlarim, Qashqadaryocha tushuntirishlarim o'quvchilarimga yoqadi dedim. Endi men sizlarga aytmoqchiman, nima uchun men har bir savollarni o'qib, muloqotlarni yo'lga qo'yaman. Men o'z tili dasturim bilan O'zbekiston oliy rahbariyatiga mulozimlarga saboq beryapman, dars beryapman. Har bir rahbar agar O'zbekistonda xuddi menday muloqot yo'liga o'tsa, bu rahbarlik qilayotgan rayonda, bu odam rahbarlik qilayotgan viloyatda kamchiliklar, adolatsizliklar sekin-asta yo'qola boradi. Ana endi men asosiy maqsadlarimga bugungi dasturimni maqsadlariga o'tyapman. Men mana shu ko'rsatuvlarim bilan, o'qiyotgan har bir xatim bilan nafaqat o'zimni maqtab ko'klarga ko'targan xatlarni, hattoki meni tanqid qilgan, haqorat qilgan, keling, boring. Va meni ahmoqsan, maqtanchoqsan degan xatlarni o'qib berdim kecha. Xatlarni o'qib berib, bu menga osonmi? Menga kerakmi shu narsalar? Men ularni shuni o'qib bita kartojnik til bilan aytganda yoki cancel inglizcha. Yo'q qilsam bo'ladi. O'zim o'qidim, tamom. Sizlarga aytmayman. Men unaqa qila olmayman. Odam bu dunyoda agar jamiyatni ochilishini istasa, men o'zbek jamiyatini ochilishini istayman. O'zi ham ochiq oydim odam bo'lish kerak. Shu uchun men ularni o'qib beryapman. Siz meni ko'rib turgan odamlar xulosa qiling. Men haqimda ham xulosa qilasiz. Qanchalar samimiyman, qanchalar halolroqman, qanchalar yaxshiman va qanchalar yomonman. Har bir meni ko'rib turgan muxlisim o'zini xulosasiga ega. Nima uchun keyingi paytda Ismat Xushovni haqida har xil gaplar taqataq to'xtab, muxlislari oshib ketdi sababi? Sababi o'ylab ko'ring. Mani tele dasturlarim ajiyata shub ketyapti. Men har kuni Toshkent bilan gaplashaman. Kimlar bilan gaplashganimni aytishim shart emas. Meni tele dasturlarim har bir aytgan gaplarim prezident haqida, siyosat haqida. Hammasi kerakli idoralarda o'rganilib, kerakli idoralarga yetkazilyapti. Men uni yaxshi bilaman. Lekin shu bilan birga qishloqlarda, shaharlarda, rayonlarda, viloyatlarda
juda katta bahsu munozaralarga, ijobiy ma'nodagi bahsu munozaralarga sabab bo'lyapti. Mana buni isboti sifatida men sizga Samarqanddan kelgan bir maktubni o'qib beraman. Qayta tug'ilmoqlik nasib etsa gar Samarqand bo'lardi yurtim muqarrar. Abdulla Oripov. Nima uchun u kishi Qashqadaryoning Koson rayonidagi Nekus qishlog'ida tug'ilgan buyuk o'zbek shoiri nechuk birdaniga qayta tug'ilmoqlik nasib etsa Samarqandda tug'ilishni orzu qilgan ekan deb hamma jinnib qoldi. She'r yozilgandan buyon o'ylaydi. Abdulla aka donishman odam. Birinchidan u qayta tug'ilmasligini biladi. Hech qachon u qaytib Samarqandda tug'ilmasligini yaxshi bilgan. Qaytib dunyoga kelmasligini yaxshi bilgan. Donishman odam. U bu gap bilan odamlarni Samarqandga e'tiborini, Samarqand sehriga, Samarqand mehriga e'tiborini qaratmoqchi. Qarang, qanchalik donishman inson Abdulla Oripov. Biz bu donishman insonning qadriga yetmadik. Aziz do'stlar, Samarqand haqida gap ketdi. Men Samarqandlik muxlisimni o'sha yozganini topguncha men sizga Samarqand haqida 2 satr she'r o'qib berdimki, zerikib qolmanglar. Keyin bitta Akbarali Oripovmi, Orip Akbaralimi degan bir odamni xatini o'qib beraman sizga. Hozir men bu xatni o'qib beraman. Jamshid Xayrullayev yozyapti. Assalomu alaykum hurmatli Ismat aka. Bugungi chiqishingiz men uchun har safargidan ham zo'r bo'ldi. Ayniqsa diniy sohadagi Ismat aka, hali siz bu qilgan jasurligingiz uchun albatta mukofotingizni olasiz inshaalloh. Dunyo o'zbeklari Telegram sahifasini ochishni iloji bo'lsa va shu suhbatlaringizni audio formatda qo'yib borsangiz yashin tezligida tarqatish mumkin bo'lardi. Bu hozir biz uchun juda muhim va kerak. Ismat aka, siz nasabi noaniq kimsalarning tuturuqsiz gaplariga parvo qilmang. Men 2018 yil noyabrda Samarqand Davlat Universitetida malaka oshirishda 1 oy o'qidim va shunga guvoh bo'ldimki, Samarqand Davlat Universitetini professor va o'qituvchilari va yoshi 70 dan oshgan ziyoli domlalari har kuni dasturlaringizni ko'rib, tahlil qilishlarini guvohi bo'ldim va bundan juda xursand bo'ldim. Sizni faqat dunyo qarashi keng odamlar juda yaxshi ko'radi. Torlarini bilmadim. Boringizga shukr. Jamshid Xayrullayevga rahmat aytamiz, bizning muxlislarimizdan biri. Mana ko'ryapsiz, bunaqa xatlar menga juda ko'p keladi. Men bularni hammasini o'qisam, dasturlarim qolib ketadi. Hozir men sizga o'qib berayapman, o'rni kelib qoldi. Meni hozir menga bir taniqli bir va ancha obro'yli tepada ishlaydigan bir akaxonimiz bilan gaplashdim. U kishi mana shu samimiy suhbatlarimga ancha e'tibor qaratib, bu o'zbek mulozimlari uchun yaxshi bir maktab bo'lishi mumkinligini, hozirgi jamiyatda o'zbek jamiyatini ochish uchun Shavkat Mirziyoyevga mana shunaqangi muloqot qiladigan rahbarlar kerakligini aytganida men juda xursand bo'ldim. Jamiyatda muammolar juda ko'p. Biz bugun Davlat xavfsizlik xizmati idorasida hibs etilgan bir guruh O'zbekistondagi hayotni inqirozga yuz tutirishni orzu qilgan o'zi 27 yil inqirozda yashadik. Shavkat Mirziyoyev boshlagan inqilobiy o'zgarishlarni ham inqirozga yuz tutirmoqchi bo'lgan bir guruh muttahamlarni Davlat xavfsizlik xizmati yerto'lasida so'roq savollari bo'lyapti. Uni protokollari bilan tanishsangiz, ajib nimalarga oshno bo'lasiz. Endi men aziz do'stlar yana bitta xat o'qib bermoqchi edim, lekin unga qadar aytmoqchi bo'lgan fikrlarim bor. Men u xatni ham o'qib beraman. Yana fikrlarim shulardan iboratki,
jamiyatda, o'zbek jamiyatida. O'zbek jamiyatida erkin fikrlovchi odamlar ko'p bo'lsagina shantaj va sabotaj qiluvchilarni qo'li baland kelmaydi. Tushunyapsizmi? Yana bir marta qaytaraman. Jamiyatda o'z haq huquqini talab qiladigan odamlar ko'paysagina prezident siyosatiga qarshi, davlatga qarshi, alal oqibat xalqqa qarshi hech qanaqangi hatto-harakatlarga yo'l qo'yilmaydi. Sabotajchilarni o'zini sabotaj qiladi xalq agar o'z haq huquqini bilsa. Shu uchun men dasturlarni yo'lga qo'ydimki, odamlarni erkinlikka o'rgataydi. Odamlarni fikrlashga o'rgataydi. Mana tinmaydi mana telefonlarim. Hamma menga informatsiya, mehr muhabbat, malomat. Mana shunday yashash kerak jurnalist. Holbuki men Kanadadaman. Agar Toshkentda bo'lganimda bilmadim. Mana shunda yashash kerak jurnalist. Prezident siyosatiga mehr qo'ydingmi? Jurnalist bo'lmasang ham ana shunda yashashing kerak. Seni jamiyatda hamma kutib turish kerak. Muxlislaring, o'quvchilaring, hamkorlaring, safdoshlaring, g'animlaring, dushmanlaring kutib turish kerak seni. Ana shunda yashash kerak bu dunyoda odam. Nima uchun qamalgan davlat xavfsizlik xizmatining yerto'lasida bugun ko'zda yosh bo'lib, pushaymon qilib, Shavkat aka meni kechirsin deb muttahamlar turgan hibsdagilar nima uchun internetni yopishdi? Mana men. Mana meni ko'rayotganlar ko'ryapsiz. Qanchalik meni mana Krasnoyarsk hozir. Butun dunyo yo'qlayapti. Telefonlarimni ocha olmayman. Nima uchun? O'zbek jamiyatini yopiq ushlab turishni orzu qilgan ana u yirtularda so'roq berayotganlar Ismat Xushovga o'xshaganlar jamiyatni faol insonlari bo'lmasligi kerak dedi. A prezident esa odamlarda uyg'otishimiz kerak degan gaplar yodingizdami? Ko'ryapsizmi? Prezident jamiyatda Ismat Xushovlar ko'paysin deyapti. Meni har borganimda Toshkentga qabul qilib kuzatib qo'ygan mashinniklar davlat xavfsizlik xizmati rahbarlari menga yaxshi muomala qilib, lekin meni haq huquqlarimni chekiblab qo'yishdi. Men bugun endi bitta sirni ochaman. Men har kuni ko'p sirlarni ochaman. Boraman, kelaman, boraman, kelaman. Men jurnalistman. O'zbek matbuotiga chiqishim kerak. Ular buni istashmaydi. Men shubha qila boshladim. Ularni prezident siyosatiga mehru muhabbat haqida. Abdusayid Kuchimov, agar meni bugun eshitib o'tirgan bo'lsa meni kechirsinlar. O'zbekiston axborot agentligi 2 marta Ozoda Bekmurodova ismli ajoyib bir jurnalist orqali menga chiqishdi. Karim Baxriyevga chiqishdi. Ismat Xushov viloyatlarda, rayonlarda safar, ijodiy safar bilan biz O'zbekiston axborot agentligi uchun suhbat qilishimiz kerak. Ozoda Bekmurodova. Bu albatta Said Kuchimovni ruxsati bilan. Karim Baxriyev menga telefon qildi. Karimjon, Ozodaga ayting, Toshkentga borganda suhbat beraman. Suhbat bermadim men. Mashhurlikka intilgan Ismat Xushov O'zbekiston axborot agentligiga suhbat bermadim. Ishonasizmi shunga? Bermadim. Abdusayid Kuchimovni keyingi safar qochib ketdim. Keyingi safar borganimda Abdusayid Kuchimovni o'zlari menga telefon qildilar. Ismatjon, bir suhbat qilaylik dedi. Endi aytayapman, mana o'zlari guvoh. Ammo mamlakatga kelib ketishimni nazorat qilib olgan ana muttaham davlat xavfsizlik xizmatini rahbarlarini bir og'iz oldidan o'tuvdim. Ismat aka, kelib ketyapsiz-ku. Shartmi dedi. Mana endi aytayapman sizlarga. Ana shunda meni qalbimda nima uyg'ondi? Isyon uyg'ondi ularga nisbatan. Men jurnalist bo'lsam, men gapirsam prezident siyosatini yomonlamayman-ku. Nimaga shunday holatda ham bular istamadi dedim. Ana shunda men tushundimki, nimadir shtotda netto o'zbek politikasida. Davlat xavfsizlik xizmatida.
Abdusaid aka mana tirik. U kishi O'zbekiston axborot agentligining rahbari. Kecha bugun ertalab poyezddan tushdilar, Buxorodan keldilar. Men hamma gapdan xabarim bor. Hozir o'z kabinetlarida o'tiribdilar. Mana sizga O'zbekiston davlat xavfsizlik xizmatida davlat siyosatini shakllantiruvchi boshqarma o'zbek matbuotini qanaqa qarang, ulamani Ismat aka deb butun aytganlarimni qilib sharoitlar yaratib berishadi. Faqat jim kelib ketishim kerak ekan. Bu qanaqa gap bo'ldi bu? O'zbekiston axborot agentligi Ismat Xushi bilan suhbat qilaman desa, nu zachem? Ismat aka, endi bilsam bular man mamlakatga borib kelganimni prezident bilmasin deb qildimi deyman. Prezident bilsa suhbatga chaqirib qolmasin deb qo'rqdim bular. Man demoqchimanki, nima uchun bular internetga to'siq qo'yishdi? Man ular bilan har o'tirganda aytdim. Mumkin emas internet yopish. Aka bizda xabarimiz yo'q dedi ular. Axborot agentligi unaqa bunaqa bir internetni O'zbekiston internetligini tezligini o'tkazadigan haligi nimalarda asbob uskunalarni teshigi juda torayganini 90-chi yillarda sotib olganmiz. Internetni ko'proq o'tkazadigan kengroq haligi palon million pul turadi deb meni boshimni qotirdi ular. Men internet tushunmayman. Norman do'stim tushunmasa agar. Men xo'p ishondim shularga. Bu mutlaqo kurakda turmaydigan gap ekan. Bu internetni O'zbekistonga qabul qiladigan asbob uskunalarimiz bir necha million dollarlik ular 90-chi yil olingan. O'shandan buyon biz internetni haligi o'tkazish kanallarini kengaytira olmaymiz degan gapni aytib. Hammasi o'ziga ekan-ku mana. Men bir hafta oldin sizlarga aytdim, internetlar ochiladi o'rtoqlar dedim. O'zbekistonda to'siqsiz ishlaydigan bo'ladi. Mana ko'ryapsizmi? Men ular nima uchun to'siq qo'ygani sabablariga kelyapman. Jamiyatda aqlli odamlar o'z nimaga qodirligini ijtimoiy tarmoq orqali bildiradi. Birov she'r yozadi. She'rini atrofida muxlislar paydo bo'ladi. Birov jamiyatdagi u yoki bu sohadagi kamchiliklarni aytadi. Atrofida muxlislar paydo bo'ladi. Anvar Nazirovga o'xshab, juda ajoyib bir yigitman. Men u yigitni oldin yoqtirmasdim. Bugun uzr so'rayman. Ajoyib juda yigitlarimiz bor Anvar Nazir kabi. Ozodlik kashf qildi bu yigitni. Mana shunday yigitlarni jamiyatda aqlli ekanligini nima bildiryapti? Internetlar orqali ular o'zini bildiryapti. Aslida kim bildirish kerak? Jamiyat o'z nimagadir qodir farzandlarini jamiyat olib chiqish kerak. Qanday olib chiqish kerak? Xalq saylovlar orqali o'zini aqlli ichidagi odamlarini ko'tarib hokimiyat olib kelish kerak. Hayot shunday bo'lish kerak. Nimaga meni bugun butun dunyoda muxlislarim bor va men juda taniqliman. Bu yoqmadi ana qamalganlarga. Ular bu mashhur kishilardan qo'rqadi ular. Chunki mashhur kishilarni xalq ko'tarsa, internetlar kim mashhurligini internet bildiradi-ku mana, bilasiz-ku. Bir narsa yozsa birov, uni atir o'sha yozganiga qarab odamlar like bosadi, odamlar unga mehr qo'yadi yoki nafratlanadi. Jamiyatda hur fikrli odamlar aniqlanadi agar internetlarga to'siq qo'yilmasa. Ular sekin-astakin jamiyatdagi o'z o'rnini talab qilish kerak haqli ravishda. Haligi savodsiz, muttaham tepadan nima gap aytsa shunga xo'p deb turgan odamlar keyin rahbarlikdan yo'qotilish kerak. Tushundingizmi endi? Agar Ismat Xushlar, Anvar Nazirlar, yana kim bor u yerda? Hur fikrli kishilar, Karim Bahrilar va boshqa oydinlar o'z fikrini jamiyatdagi odamlarga singdira olsa, odamlar ularning orqasidan ergashsa, bu kerak bo'lmadi davlat xavfsizlik xizmatiga. Rahbariyatga bu kerak emas ekan bu. Shu uchun ular internetga to'siq qo'ydi. Erkin saylovlar bo'lish kerak keyin. Keyin tepadagi ro'yxatlar o'tmaydi keyin. Odamlar aytadi, meni dasturlarim nimaga yopildi hozirgacha, shu bugun kungacha? Dunyo o'zbeklari nega yopiq? Men bugun sizga bir yaxshi gapni aytay. Adabiyot gazetasida Ismat Xushni shoh bilan shayx to'qnashuv degan bir maqolam chiqdi. Bobim o'tgan sonda. Bugungi sonda Karim Bahriyevning siyosiy portretiga sharh urgutlik yolg'iz bo'y chiqibdi.
Sharof aka hozir aytdilar, butun Toshkentda ajiotaj tashisman jon. Boshqa odamlar telefon qilib aytadi, Toshkentda nomer bir voqea Ismat Xushdi, adabiyot gazetasida chiqqan Karim Bahriyevning siyosiy portretiga sharh. O'zbek adabiyotida, o'zbek jurnalistikasida bunaqa gap yo'q edi. Chunki bizda mumkin emas edi. Qo'ymasdilar. Kim bo'pti Karim Bahriyev, unga siyosiy portretiga sharh berasan deb. Qarang, hattoki shu gapni o'tkazmaydi bizdagi nimalar, matbuot. Mana shu maqolam chiqibdi. Karim Bahriyev hozir nomer 1 qahramon deyishadi O'zbekistonda. Kecha O'zbekiston axborot agentligida suhbat chiqdi, bugun adabiyot gazetasida Ismat Xushdi raligisi chiqibdi. Mana O'zbekiston bugun ochilayotgani, mana bu davlat xavfsizlik xizmati rahbarlari, meni qadrdonlarim qamalmasa, bu narsalar ham chiqmasdi. Ko'ryapsizmi mana? Ular mana aka aka deb har borgan kelganimda kutib olib, kuzatib qo'yib, qachon boraman desam, birdaniga kerakli joylarga aytib, menga rasmiyligilar ruxsatlar qilib berib, ivoziga jim kelib ketishni talab qilishdi. Qoyil qolasizmi? Aman ahmoq bo'la olmasman. Ana u kecha xatda yozibdi-yu, sen maqtanchoq va ahmoqsan deb. Maqtanchoq deb tochga qo'yganda edim, men qabul qilardim. Maqtanchoqligim bor, kezi kelganda haqqingni talab qilishni ham o'rganishing kerak. Va bu gap to'g'ri gap. Uni hammangiz to'g'ri deysiz. Andishani otini qo'rqoq qo'ymasliklari uchun ba'zan maqtanib ham turish kerak. Bo'lmasa sen qilgan ishni birovlar tortib olib qo'yadi. Lekin ahmoq degandan keyin bildimki, uni ko'ngli toza emas. Shu uchun aytmoqchimanki, men har kelganimda 4 marta borib kelgan bo'lsam, o'tirib xat yozganman. 5-10 betlik davlat xavfsizlik xizmati raisi Ixtiyor Abdullayevga. Bu Dilshod Keldiyorov kanallarimiz u bilan ochilgan, u albatta unga beradi. Bermasa dedim, bermasangiz e'lon qilib yuboraman deganman, aka bo'ldi berdim degan. 7 tami 6 ta xat yozganman, ular dali o'qib beramas. Har safar aytardim, bunaqa bo'lmaydi. Mirziyoyev bunaqa deyapsizlar, bunaqa deyapsizlar deb. Mana alal oqibat nima bo'ldi? Men nima uchun bu gaplarni gapiryapman? O'zbekistonda internetni nega yopishganini sabablarini aytayapman sizga. O'zbekistonda jamiyatni yopiq ushlab turishni orzu qildi bular. Prezidentni siyosatiga qarshi bordi bular. Agar Shavkat Mirziyoyevni 2 yil oldinga aytgan o'sha nutqlarini eshitib, ko'zda yosh bilan o'tirardik, bilasizlar? Keyin asar ham qolmadi bu narsadan. Xayriddin Sultonov yozarkan, keyingi dokladlarida nima yo'q? Samimiyat yo'qoldi. Prezidentni nutqida u kishi agar dokladga qaramasa, samimiyat paydo bo'ladi. Yuragidan gapirsa, biz uni yaxshi ko'ramiz. Doklad o'qisa, samimiyat yo'q. Suniylik bor. Xayriddin Sultonovni nimasi kelib chiqdi. Simosi paydo bo'ladi. Kim bilsak, u dokladda Xayriddin Sultonov yozib berar ekan. Uyaq davlat xavfsizlik xizmati idorasining yerto'lasiga tushish kerak, tushirilish kerak. Chunki O'zbekistonda ideologiyani rahbarlik qilgan davlat xavfsizlik xizmati rahbari upravleniya boshlig'i bugun hibsda, Nodir general lavozimida. Upravleniya Z O'zbekiston ideologiyasini matbuotini nazorat qilib keldi Xayriddin. Nimaga Xayriddin Sultonov bu davlat maslahatchiligidan olingandan keyin ham bizda hech narsa o'zgarmadi. Gap davlat xavfsizlik xizmati idorasida ekan. Demak, o'zbek jamiyatini bugunga qadar mana shu idora o'z qo'lida ushlab ketdi ekan. Biz o'ylovdikki, Inoyatov ketgandan keyin bu jilovlarni ulardan tortib oldi prezident deb o'ylovdik. Prezident bu jilovlarni o'sha yangi rahbarga bergan ekanlar. Ishonib beradi endi odam. Qarang, a yangi rahbar bu jilovlarni o'sha turishda qoldirishni orzu qilishibdi ular. Qarang, meni chaqirmasligi mumkin edi, lekin prezident aytgan, Ismat Xushovni chaqiringlar va birga ishlanglar deganlar siyosat bo'yicha. A ular chaqirdi prezident aytganini qilib. Prezidentga dalash qilgan, on priyexal oblastlarga bordi, mana videolar qildi Shavkat aka, kayfiyati yaxshi. Tamom. Ana ko'ryapsiz. Xo'p.
Men bugun o'z chiqishlarimda yana bir marta sizlarni e'tiborlaringizni jamiyatni yopiq ushlab turishga harakat qilgan bir guruh oliy rahbariyat a'zolari hibsga tushganiga qaratmoqchiman. Bu ro'yxatni har kim o'z sohasi bo'yicha davom ettirish kerak. Men shaxsan jurnalistik surishtiruv olib boryapman. Hibsga tushganlarning yoniga har kim o'z sohasi bo'yicha. Mana madaniyat, adabiyot, san'at, jurnalistika, matbuot, ma'naviyat hammasi Xayriddin Sultonovni qo'l ostida bo'lgan. Xayriddin ishda olingandan keyin kimlar rahbarlik qildi? Ularni hammasini pastga olib tushish kerak. Tergov. Yuzma-yuz qilish kerak ana Nodir bilan. Z upravleniya boshlig'i bilan. Ideologiya bo'limi unga qarar ekan. Mana kino san'atini gapirdik. Shavkat Mirziyoyev qanaqa gaplar aytdilar? Maftuningman. Yor-yor mahallada dudu gap. Yana men hozir ayta olmagan, yodimdan chiqqan yoki butun o'zbek xalqini tilini uchida turgan, ko'nglini uchida turgan ajoyib o'zbek filmlar nimaga yaratilmayapti deb qanday yaxshi gaplar aytdilar. Men ayamayman, qancha pul kerak bo'lsa beraman. Unga qadar ham juda katta pul tushar ekan aytgandek, bu o'zbek filmlarga. Nima bo'ldi? Hozirgacha o'zbek kinoda nima bo'lyapti? O'zbek film umuman nimaga yo'qolib ketyapti o'zbek filmlar? Nimaga o'zbek kinolarini davrug'i bugun bachkanalashib qoldi? Hatto o'shanda Shavkat Mirziyoyevdan o'p pirivorotchilar chalg'itib Amir Temur haqida Muhammad Alini asarini kino qilinglar deyordilar o'sha. Yonidagi Xayriddin bilan mana bular aytgan. Mana shu zo'r deb. U bir tinga qimmat asar. Prezidentni sabotaj, san'at shantaj qilishdi. Kino sohasida o'shanda ular boshlagan. Shavkat Mirziyoyevni davlat rahbarini og'zidan, tilidan shunaqangi tutruqsiz bir kitobda ular aytdirdi. Kitob qilinglar deb. Amir Temur haqida Muhammad Alini. Muhammad Alini asari bir tinga qimmat. Amir Temur haqida. Mana ko'rdingizmi? Prezident siyosatiga shantaj va sabotaj deganda biz ochib berishimiz kerak. Kim ularni prezidentni chalg'itdi? Yolg'ondan bu gapni yolg'on ma'lumot. Muhammad Alining kitobi arzimaydi kino bo'lishga. Kim buni berdi? Hozir Shavkat aka mana shu mana gapimdan keyin mana shu u kishini nutqiga mana shu har bir prezident nutq aytishdan oldin xodimlarni yig'adi. Mana shunday gapiraman. Menga nima tayyorlab beringlar dedi yo'nalish. Keyin hamma o'zini fikrini aytdi. Hozir ular aniqlab meni dasturim tugagandan keyin O'zbekiston oliy rahbariyatidagilar shu nimani kim aytganini ular yozilgan. Har bir sohani egasi o'zini fikrini aytib qo'l qo'yib beradi. Shu odam bugun davlat xavfsizlik xizmati yerto'lasiga qo'liga kishan bilan tushib ketishi kerak. Prezidentday davlat rahbarini noto'g'ri gap aytirib xalq oldida obro' e'tiborini tushirgani uchun ular bugun pastga tushish kerak. Xayriddin Sultonov boshchiligida. Nimaga o'zbek matbuotda ahvol bunaqa? Nima uchun kino sohasida prezident aytgan gaplar amalga oshmayapti? Nimaga O'zbekistonda yaratilgan filmlar, mana turk seriallarini ko'ring. Men o'zim ko'p nima vaqtim yo'q, xotinim, bolam, nimam, oilam Nargiz turk seriallarini ko'radi. Butun turk tilini o'rganib olgan. O'zim ham ba'zan yuragim siqilsa yoki bir hayotdan sal toliqasi boshqa bo'lasin, hayotda hamma narsa bo'ladi. Shunday paytlarda bor yoniga o'tiraman, Nargiz, men ham sen bilan shu bir kinoni ko'ray deyman, dam olaman, mazza qilaman. Nima meni maftun qiladi? Turk seriallaridagi aktyorlarning tabiiyligi, voqealarni xuddi hayotda bo'lganday ta'sir qilib siz ichiga kirib ketib qolasiz. Nimaga o'zbek film shularni qila olmaydi? O'zbekistonda yo'qmi aktrisalar, aktyorlar? Bor. Lekin hamma narsa pul va yana bitta narsaga borib taqaladi. Uyat va sharmandagarchilikka borib taqaladi. Hayosizlikka borib taqaladi. Tanish bilish, pul va to'shaklar orqali san'atga, ekranlarga chiqish urf bo'ldi O'zbekistonda. Ochiq oydir hamma gapni o'z nomi bilan aytishimiz kerak. Hayosizlik, ibosizlik namunasini ko'rsatganlar ko'tarildi. Hayoli, ibodli, lekin iste'dodli kino aktrisalari qop ketdi. Nimaga bular haqida gapirmasligimiz kerak? Mana
jurnalistik surishtiruvimiz davom etadi. Yarim soatdan oshdi, men tugatishim kerak gap so'zlarimni. Demak, mavzuni davom ettiramiz, lekin men bugun bitta xat o'qib beraman dedim sizga. Uni ham o'qib bermasam bo'lmas. Xo'p, demak, keyin yakunlaymiz, ilojimiz yo'q. Vaqt shiddat bilan o'tib ketadi. Har narsaning o'z yakuni bor. 45 minut bo'pti. Demak, vaqtimiz bo'pti. Xo'p, menga bir kishi bir narsa yozibdi. Bu yerda ko'p yozilganlarni keyin o'qib beraman. Lekin bir akamiz bizga bir narsa yozibdi. Akbarali Orif yozibdi. Men e'tibor qildim-da. Maqtov juda ko'p bo'lgan, dasturlarim haqida dahshatli maqtovlar kelyapti, lekin Akbarali Orif yozibdi. Hurmatli Ismat Xushov, video eshitirishlaringizga yaxshi mavzular tanlaysiz. Eshitirishlaringizni bir necha marotaba ko'rishga harakat qildim, ammo oxirigacha ko'ra olmadim. Sababi biror fikringiz oxiriga yetguncha qornim dam bo'lib ketadi. Sizni bir necha marotaba Ismat Xushov va bir necha marotaba dunyo o'zbeklar deb qaytaraverishingiz odamni asabiga tegib ketadi. Jurnalist odamsiz, hadib chaylana bermasdan konkret fikrni bayon qilsangiz bo'lmaydimi? Men Ismat Xushovman. Sen Akbarali Orifsan. Sen Ismat Xushov bilan yuzma-yuz dasturini ko'ryapsan. Bu meni Ismat Xushov dasturi. Ismat Xushov va yana Ismat Xushov. Nima deysan? Qo'lingdan nima ish keladi? Men seni, sizni kechirasiz. O'zbek muxolifatini bir aqlli, bir nufuzli, obro'li odam deb o'ylardim. Bir tenga qimmat odam ekansiz. Ismat Xushovni ko'p gapirasan, dunyo o'zbeklarini ko'p gapirasan. Meni dunyo o'zbeklari, meni bosh muharrirman, meni nashrim O'zbekistonda taqiqlangan. Men atay gapiraman Ismat Xushov va atay bu dunyo o'zbeklari deyman. Nima uchun taqiqlashadi? Chunki men haqiqat istashmaydi O'zbekistondagi mana bu qamalganlar. Endi sekin-asta ochilish kerak hamma narsa. Ismat Xushov bilan yuzma-yuz yana bir marta qaytaraman. Ismat Xushov bilan yuzma-yuzni ko'rging kelmasa, ko'rgingiz kelmasa, ko'rmang qadirdonim. Asabiylashmang. Uchirib qo'ying. 3 marta ko'rmoqchi bo'ldim, ko'ra olmadim. Demak, siz irodasiz, sabotsiz, tuturuqsiz odam ekansiz. Irodali odam ko'radi-da, oxirigacha ko'ring, keyin mayli tanqid qiling. Oxirigacha ko'rish kerak, chidab. Meni butun dunyo ajiyataj bo'lib ko'rayotgan paytda xatlarimni o'qib beryapman odamlarning muxlislarimni. Siz ko'ra olmagan bo'lsangiz, bu nimani o'zingizdan eslang bu kamchilikda. Men sizni xatingizni o'qib berdim. Kelgan 100 ta 117 ta ijobiy nimani ichida bitta sizni xatingizga men hozir shuni o'qib berdim. 117 ta ijobiy fikr bildirganlarda men uzr so'rab qolaman. Ko'ra olmasangiz nima qilasiz o'zingizni qiynab? Ismat Xushov deb gapirishim yoqmasa, o'chiring. Men atay gapiraman o'zimni. Men atay mana shunday qilib dasturlar yo'lga qo'yaman. Xalqni uyg'otish uchun. Odamlar o'z fikrini erkin gapirishini o'rgatish uchun atay shu ishlarni qilaman. Bizni jamiyatdan 27 yil ismingni aytma, nomingni kamroq gapir, yoki noming vaqtcha chiqmasin deb kelishdi. Men atay mana shularni qilaman. O'zbek xalqi qachonki menga o'xshab o'z haq huquqini talab qilishni o'rgansa, Ismat Xushov bilan yuzma-yuz, Karim Bahriyev bilan yuzma-yuz, Sharof Ubaydullayev bilan yuzma-yuz dasturlari paydo bo'lsagina jamiyat rivojlanadi. Akbarali Orif janoblari, siz juda mana nazarimda baland odam edingiz, shunday pastga tushib ketdingiz, hali beri tepaga chiqa olmaysiz. Aql idrok jihatidan qadirdon pastga tushib ketdingiz. Men sizni juda hurmat qilib, g'oyibona hurmat qilyorardim. Qani? Oxirini she'r bilan tugatamiz. Sen yomon bolasan, o'g'itkor qilmas. Sen yaxshi bolasan, lekin sezishmaydi darslarda hamisha o'ltirasan jim.
Hayajon bu o'lim, kulfatdir qo'shiq degan Abdulla Oripov. Hayajonlandim va xotiralar. Sirojiddin Sayidov she'ri. Sen yomon bolasan. Seni sevishmaydi. Seni maqtamaydi aslo o'qituvching. Sen yaxshi bolasan. Lekin sezishmaydi. Darslarda hamisha o'ltirasan jim. Dars borar, muallim tupuk sachratib, layliyu majnunlar haqda ochkay fol. Senchi old partada o'tirgan qizning sochlariga boqib surasan xayol. Batqavoq direktor senga baqirar, sen yomon bolasan, o'g'itkor qilmas, maktabga otangni chaqirar, nima qilishini onang ham bilmas, majlis yana shovqin, sening masalang beshchi sinfdoshlaring so'ylar birma-bir. Senchi indamaysan, chidaysan diltang, majlis tugashini kutib besabr. Dars borar, muallim tupuk sachratib, layliyu majnunlar haqda ochkay fol. Senchi old partada o'tirgan qizning sochlariga boqib surasan xayol. Qalbingda nimadir uyg'onar jo'shib, sen yomon bolasan, yomon ismingni bildirmay u qizning ismini qo'shib partaga yozasan, uyib ismingni devorlar betiga sevgi ekasan, ammo jim qolasan qo'liga tushgan dam, pinhon go'shalarida pinhon chekasan, demak yuragingda bordir pinhon g'am. Yomon bolalarda yo'qdir yomon his, axloq tuzaladi, tuzaladi xulq. Direktor, bolani xafa qilmang siz, murg'ak sevgisiga yarating huquq. Qarang, yolg'iz qoldi, bir o'zi qoldi, uning qo'llaridan tutib aytaman, maktab partasida bor bo'lsa sevgi, maktab partasida bo'ladi vatan. Yelkada sanoqsiz ko'zlarning yuki ketar, tuyg'usini oldirmaydi u. Sizni otasini qoldirsa hamki, vatanni ortida qoldirmaydi u. Sirojiddin Sayidov 20 yoshida yozgan she'r, qoyilmisiz? Bugun O'zbekiston xalq shoiri, mening do'stim Sirojiddin Sayidov, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi Sharof Rashidov, Abdulla Qahhor, Komil Yashin, Oybek, Sarvar Azimov, O'lmas Umarbekov, Odil Yoqubov va Abdulla Oripov kabi buyuk siymolar o'tirgan kabinet sohibi. Omon bo'ling aziz do'stlarim. Navbatdagi teledasturlarimizga qadar omon bo'ling.